Do'stlar, assalomu alaykum. Ayni damda biz tug'ilgan kunga keldik, tog'ajonim tabriklagan. Bizni kuzatinglar. Assalomu alaykum. Qarang. Taniysiz. Endi bir siz taniysiz deb. Taniysizmi? Ha, taniyman. Ha, bo'pti-da. Juda chiroyli taniyman. Yaxshimisan? Rahmat. Rahmat, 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 rahmat. Salomatmisan? Yaxshimisan? Baxtimga sog' bo'lsinlar. Rahmat, rahmat. Assalomu alaykum. Mana Abdurahmon jiyaningiz mana to'rt olib kelibdi. Rahmat. Rahmat. Meni jiyanim. Yaxshi turolmadi. Toshkentda konservatoriyani tugatib, Toshkentda darborda ishlaydi. Ajoyib san'atkor qizimiz. Buni ham tug'ilgan kuni bugun. Men kecha uni Kecha Bu jiyanim, dadalari bo'ladi. Kek. Assalomu alaykum. Bezovta qildik. Katta mehmonga. Niye qalaysan? Keldida so'rashib keladi u hamma bilan. To'g'ri qiladi. Rahmat, o'zingiz yaxshimisiz? Sog' salomatmisiz? Yaxshimisan, mehmon? Assalomu alaykum.